Hazır bana bu patologlarımız bana şu halatta alhamdülillah mahallemizden yardımı bilen seferde yürüyen birkaç aküyük yapı singillerimizin yardımı bilen bu hanemiz bana şu halat gekildi bana alhamdülillah. Bu ayollarının madresesi buradalar. Bu bizi geleceğimiz bana şu onalarımız, kızlarımız, kelillerimiz bizge inşallah dinimizde sabit kadem, dinimizde yakşı rical farzatlarını tuğu beredigen dünyaki kerişliğe sebepçi bugün arvardiyar uzini vadeyim var. Ramazan ayıda kılıngan seyi hareketler, ihsanlar, sadakalar, sadakayı cariyeler, zakatlar, hemmelerini urnunu cüda hem vazmini ağır kılıp yani mul kül acir sahablar ki ege kılaman digen sen Rabbim. Kışlağımızdaki kança birkança köyüki apı singillerimiz seyi hareketmen şuncalik bu kaldı madrasamız. Video devamında bunu kuruluş cerrahinlerine hem özüyle görüp duvak olup parasılar. Rabbi cemmilna bi'ilmin vehdina dünya ve din. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Aziz mumun musulman buradırlar. Birkaç ay evvel hemen şu madrasamız doğrusu da sizlerle video kayrılık yiyemiz. Albatta bu video qayrulularimizga labbay deb javob berib o'zingizlarni hissalarda qo'shib mana shunchalik alhamdulillah madrasamizni bir ko'rinish shakllarini bir chiroyli qilib oldik. Ammo lekin bu madrasamiz Bozor Qurg'on shahri Seydiqum ayli hukumatiga qarashli qishloq joyida bo'lganligi sababligidan qishloq sharoitlarida bilasizlar shunga o'xshash bir izdaynalar, madrasalar bir o'zidan o'zi bitib ketib qolishligi bir oz qiyinroq bo'lar ekan. Shuning uchun musofirdagi aka-ukalarimiz, opa-singillarimizga yana bir bor murojaat qilaylikki, ayniqsa mana shu Ramazon oyida, bilasizlar, nafl ibodatlarga ham Alloh azza va jalla bir qancha savoblarni Alloh taolo o'zi mo'l ko'l qilib berar ekan. Mana shunga asoslanib bizlar Ramazon oyida mana shu yaxshilikni boshqalar bilan bir ulashib, shu madrasamizni, mana shu ayollar madrasasini inshaalloh bitirib olsak, mana bu maktab kanukuliga İnşallah mana şu yerde kızlarımız, uzak yakından kelgan opa singillerimiz inşallah şu yerde Kur'an dini ta'lim olib, o'zini hayotdagi bo'lgan yaxshiliklariga ko'p o'zlari ilm orqali guvoh bo'ladi. Shuning uchun aziz birodarlar, hozirgi madrasamizni holati mana shu holatga keldi, bir xonasi faqat. Endi qolgan xonalarni ham tortib qo'ysak, bu murojaatimizdan maqsad aziz birodarlar, ayniqsa mana shu musofir yurtda yurganlar mana jamoatlarimizdan ko'p yam qilishadi musofir yurtni. Albatta u yerda mashaqqat, pul topish qiyin, o'ziga yarasha tashvishi bor, yildan yilga yil betdar. Albatta har bir narsada muammo bor. Lekin mana shu Ramazon oyida ana shu topgan pulidan ozgina bo'lsa ham bizni kartamizga hissasini qo'shgan opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz yo'q emas, albatta bor. Ana shularni sayi harakati bilan mana qishlog'imizdagi qancha bir qancha aka-uka opa-singillarimiz sayi harakatman shunchalik bo'lib qoldi madrasamiz. Video davomida buni qurilish jarayonlarini ham o'zingizlar ko'rib, guvoh bo'lib qolasizlar. Buni mana eshik derazalarini butirdik, xudo xolosa, mana bu xonaga videochaga kirib bir olib qo'yamiz. Hozir mana bu patologlarimiz mana shu holatda alhamdulillah mahallamizni yordami bilan safarda yurgan bir qancha aka-uka opa-singillarimizni yordami bilan bu xonamiz mana shu holatga keldi mana alhamdulillah. Mana eshik derazalar bu tarafini ham bu tarafini qo'yib bitdik. Hozirgi paytda mana bu palosi, gilam, undan tashqari parta stollari va kichkina mana shu atelkasi bezagi qoldi. Shunga bir baholi qudrat bir imkoniyat qilib safarda yurgan, albatta biz ko'proq nima uchun safardagilarni zikr qilamiz? Sababi safardagilar o'zini vatanini, oilasini sog'inadi. Mana bunday ishlarga ko'ngli doim ularni bo'sh bo'lib turadi, ko'ngli qo'li ochiq bo'lib turadi. Shuning uchun ularni doim mana shu ish yuzasidan kelib chiqib, o'zini bir himmatlarini qiladi degan umidda ko'proq mana shu Rossiyadagi, Turkiyadagi va boshqa shahardagi aka-uka opa-singillarimizni eslab turamiz. Alloh xayrli qilsin sizlarni, safaringizni behatar qilsin. Yana bir xonamizni hozirgi ko'rinishini ko'ramiz. Bu yer koridorimiz mana xudo xolasa bu joyni ham mana bu shuvashimiz kerak, mana bu yerlarni adelka qilishligimiz kerak, xudo xohlasa inshaalloh. Mana bu xonamizni ham <yana. gülüyor>
Mana aziz birodarlar, bu xonamiz 11 ga 4 metr uzuni eni. Bu yerga ham xolos kerak. Hozir mana ko'rinishi mana shu holatda o'zimizning qishlog'imizdan ustakalarimiz mana shunday qilib materiallarni olib kelib beryapmiz. Imkon qadar hozir ozgina cholasi qolgan. Buni mana bu ko'rinish holatida patologimiz bitdi, ammo lekin duvorlarimizni shuvag'i, mana eshiklarimizni ko'rib turibsizlar, oralari ochiq bo'lib turibdi. Xolos solishimiz kerak. Bunga ham parta ustol. Bu ayollarni madrasasi birodarlar. Bu bizning kelajagimiz. Mana shu onalarimiz, qizlarimiz, kelinlarimiz bizga inshaalloh dinimizda sobit qadam, dinimizda yaxshi rijol farzandlarni tug'ib beradigan dunyoga kelishligiga sababchi bo'lgan haqiqiy musulmonlarni dunyoga kelishligiga sababchi bo'lgan ona singillarimiz diniy ta'lim oladigan maskan bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun aziz birodarlar, opa singillar, bu bizi video murojaatimizga albatta labbay deb javob berasizlar degan umiddamiz, iltimoslardan Alloh xayrli qilgan bo'lsin. İnşallah mana kalendarlarimizni ko'rib qo'yasiz. Endi bir yoriqqa olib turib bir duo qilib qo'yamiz. Shu ayniqsa musofir yurtda yurgan opa singillarimizga, aka-ukalarimizga shu bilan inshaalloh amin, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Parvardigor, hammalarimizni o'zing mana shu Ramazon oyida, ulug' oylarda, ulug' kunlarda turibmiz. Parvardigor, o'zingni va'dang bor. Ramazon oyida qilingan sayi harakatlar, ehsonlar, sadaqalar, sadaqa-i joriyalar, zakotlar hammalarini o'rnini juda ham vazmini og'ir qilib, ya'ni mo'l ko'l ajr savoblarga ega qilaman degansan Robbim. Mana shu Ramazon oyida barcha musofirdagilarni Alloh taolo o'z panohingda asragin. Vatanimizdagilarga tinchlik, omon, totuv, barakot, hayot kechirishligini Parvardigor o'zing nasib qilgin. Mana shu safarda yurganlarni har xil balolardan, mushkullardan Alloh taolo o'zing ularni mushkullarni oson qilib, hojatlarini yengil qilib, oilasiga, ota-onasini davrasiga, farzandlarini bag'riga, ota-onasini bag'riga yorug' yuz bilan cho'ntaklari tulgan, moli dunyoga to'la, qalblari iymonga to'la holatda kelib didor ko'rishni Alloh taolo nasib qilsin. Shu madrasamizga o'zining hissasini qo'shgan aka-ukalarimizga qo'shgan hissalarini Alloh taolo qiyomat kuni o'rnini barakot deb qilib va qiyomat kuni boshlariga soyabon qilsin. Rahmatga. Allah.